Assalomu alaykum o'zbek futbolining ixlosmandlari, Milliy bom kanaliga xush kelibsiz. Ayni damda ut layklarini bosayotgan obunachilarimizga minnatdorchilik bildiramiz. Eng so'nggi futbol yangiliklarini o'tkazib yubormaslik uchun pastdagi obuna bo'lish yoki podpisatsiya tugmasini bosib qo'ying. Siz tayyor bo'lsangiz, biz boshladik. Qarshining nasab klubi braziliyalik hujumchi Matez Liman Cruz bilan 1 yillik shartnoma imzoladi. 29 yoshlik hujumchi faoliyati davomida umumiy hisobda 187 uchrashuv o'tkazgan. Raqiblar darvozasiga esa 44 bor yo'l topgan. Ayni paytda jamoasiz. Shu kunga qadar 12 ta jamoa sharafini himoya qilgan. Bu hujumchi Husayn Norchayevga raqobatchi bo'la oladimi? Kommentariyada o'z fikringizni qoldiring. Al-Garafa o'zbek futbolchisiga qiziqmoqda. Klub futbolchi transferi bo'yicha Qizilqumga rasmiy so'rovnoma ham yuborgan. Bu haqda Shahboz Begamov Telegram kanalida xabar berdi. Qatar Yulduzlar Ligasida yana bir o'zbek futbolchisi paydo bo'lishi mumkin. Rashidovdan keyin o'zbek futbolchisi katta ehtimol bilan Islom To'xtaxo'jayev bo'ladi. Tez orada tomonlar muzokaralarni muvaffaqiyatli yakunlasa, To'xtaxo'jayev Al-Garafa a'zosiga aylanishi mumkin. Voqealar rivojini Milliy bom kanalidan kuzatib boring. Sog' va salomat bo'ling.